Hozir butun oblast kelib Toshkentda propiska turib uyga da'vogar bo'lsa, Toshkent xalqi qayerga boradi? A propiska masalasi bu kecha bir kunlik hodisa emas-ku, axir propiska masalasi Sovet davrida 70 yil, Sovet davridan keyin 30 yil, 100 yil propiska qonun bo'lgan. Endi buni 100 kunda yoki 2 yilda aytaylik propiskani yo'q qilish degani bu mamlakatda ozroq haligi stabil hayotni haligi osoyishta hayotni qalqib ketishiga olib boradi. Shuning uchun propiskani albatta qandaydir normaga solinadi. Propiska o'zi nima uchun kerak? Propiska mamlakatni aytaylik tinchlik, osudalik uchun boshqarib turish usuli sifatida ham propiska. Tak bu o'zini ahamiyatini birdaniga yo'qotishi mumkin emas. Lekin qachondir biz o'sha eng ilg'or progressiv davlatlar darajasiga borishimiz mumkin. Chunki biz shu yo'ldan boryapti. Lekin propiskasiz Toshkentda to'g'ridan-to'g'ri istagan idoraga ishga qabul qilinishi haqidagi masalan aytaylik ko'rsatma bu propiska masalasida juda katta oldinga qadam tashlash deb bilaman.